Davlat fuqarolik xizmatchilari va talabalar diqqatiga. Salohiyatli yoshlarni davlat fuqarolik xizmatiga jalb etish, ularda liderlik ko'nikmalarini shakllantirish, nazariya va amaliyotni uyg'unlashtirgan holda yoshlarni davlat fuqarolik xizmatiga tayyorlash, yosh iqtidorli kadrlarni seleksiya qilish maqsadida Samarqand viloyatida tajriba maqsadida faoliyati yo'lga qo'yilgan Kelajak liderlari klubi endilikda respublikamizning barcha hududlarida ish boshlaydi. Klubga a'zolik 4 bosqichda ochiq tanlov orqali amalga oshiriladi. 20 yoshga kirgan, 35 yoshdan oshmagan davlat fuqarolik xizmatchilari hamda talabalar ushbu tanlovda ishtirok etishlari mumkin. Aziz yoshlar, aynan siz 3-chi renessansning yangi avlod kadrlari sifatida maydonga chiqing. Hozirroq o'zingiz istiqomat qilayotgan yoki ta'sir olayotgan hududni tanlab, mobil telefoningizga QR kodni saqlab oling va ro'yxatdan o'ting. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Farg'ona viloyati, Jizzax viloyati, Xorazm viloyati, Namangan viloyati, Navoiy viloyati, Qashqadaryo viloyati, Andijon viloyati, Sirdaryo viloyati, Surxondaryo viloyati, Toshkent viloyati, Toshkent shahri. Unutmang, kelajak rahbari sizsiz va unga tayyorgarlikni bugundan boshlang. Anketalar joriy yilning 15 iyul sanasiga qadar qabul qilinadi. Batafsil ma'lumotlar ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Kelajak liderlari. O'zbekistonda yangi avlod zaxira kadrlarini shakllantirishning zamonaviy moduli.